Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Zumayshezaklar. Do'stlar, biza bugun One Block qismini olamiz. Do'stlar, 300 ta ozgincha qoldi, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hamda salomlash. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Hamda. Do'stlar, bugun biza One Block qismini olamiz. Do'stlar, El Clasico'ni ko'rganlar bormi? Ko'rganlar obuna bo'lsin. Barsa yutib, barsachilarni tabriklayman. Men ham yutdim deyman. Ma kim yal bo'lsa, kommentga yozib ketsin. Uyga ketdi. Nonim bor. Sen Bo'li jinni. Farqi yo'q. Jinni. O jinni o'sarsan. Do'stlar, mani ko'tiga tiqdi. Wow. Do'stlar, 300 taga ozgincha qoldi. Ikkinchi qismi 295 tada chiqadi. Ana qo'toq. Do'stlar, tez obuna bosib tashlanglar. Bosib tashlamayli. Menga bosinglarmi? Ichi qo'y. Ichi qizi. Nomini qo'yamayman. Ichi yaxshi. Ichi ku. Aa. Do'stlar, nima Do'stlar, yana qanaqa man gap chiqaraylikmi yo blok qismi? Ha? Minecraft. Do'stlar, man gap chiqaraylikmi yo blok qismi? Do'stlar, Xuddi gapirgandek. Mana sen yo'qotishlar bular gapirishni o'tagan ekan. Baland gapiraymi? Bo'ldi. Masal g'alati o'lsa dodi. Nima yapchilar? O'lbet. O'l. Oyo. Nimaga taxta Man sizga taxtali tasma. Do'stlar, shart beringlar, man gapni men o'shani bajaraman. Shagmi? O'rrini bilmaysan o'zing. Shagmi? Nima daxli? Sana hol daraxtmi? Mehnat qilasan hozir. Sen uyda yotasan. Nima tashlading? Ha? Nimani berdi? Jin bo'psan. Do'stlar, mana shu kanalga obuna bo'lmanglar. Maysiz. Yangi kanal ochdi, Hande emas, eski kanali Hande. Do'stlar, Roblox chiqarling, manga gapmi? Yozib keting. Do'stlar, yana ferma qo'yamiz, chiqaymi yoki mashina davomini Voy, bosinglarmi? Nima Bu kitoblarni tashlab yuboring, bu sandiqqa, sunduqqa tashlab. Qishloq. Sanduq yasadim. O'zi bo'ladi. Bu jinni ururmi? Uymi? Va, o'zingga bo'ldi jahon mulkida paydo. Qadimas, qadimasmi? Do'stlar, Короче. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biza insonmiz, obuna bo'lish esdan chiqadimi? Hozir 6 sekund. Tez. Bo'lib keting. Uy, jinnimisan? Uyaman. O'zinglar ko'rdilar do'stlar nima bo'lganini. U jinni sandiqni narsalarni solib to'g'ri ketadi. Ma! Bitta odam. Yala. Jam. O'ning qo'liga joyi o'zi tushib ketadi. Do'stlar, videoni tugatamiz. G'alati qilmaysan. Do'stlar, montaj qilaymi, montaj qilmaymi? Tushami? Man otazanni qiz olib turaman. O'tdan ko'ylab turadi. O'zim bu yordamchi. O'zim. Qulcha. O'ynashma. Qayvach, qo'yvachcha keldi. Do'stlar, yuzimni 500 tada ko'rsataman, ismimni. Sen ko'p u jinni. Yo'q, yangi yuzimni ko'rsataman. Do'stlar, yuzimni ko'rsataman. 500 tada, oldingi safar 100 ta deganman, ko'rmaganlar bor hali. 500 tada yuzimni ko'rsataman inshaalloh. Voy, qo'y tushib ketdi. Sal qo'y. Qo'y tushib ketdi, bolajonlar. Yordam bervoylar, mana shu qo'yni ko'paytirishimizga. Bolajonlar, yordam bervoylar. Do'stlar, buni tug'diramiz hali. Qaysi qo'y? Qo'yim olib kel, Ramijon, Ramijon. Ayom, jon, ayomsan, ha? Ye, ye. Ye, ye. Afsuski, men ko'rsa. Do'stlar, nima chiqaraylik, aytib yuring desam. Do'stlar, Minecraft Like bosingiz. Qo'y, mol. Do'stlar, biz maktabdagilar bilan viza olaylikmi yoki olmaylikmi? Maktab chiqaramiz. Yo'q, maktab qismi chiqaraylikmi? U sen lolam buzma. Jinni. U jinni lapatka mol bo'ladi. Qoching. Qo'yvacha chiqdi. Qochsin, o'lib. Do'stlar, nima chiqaraylik? Ko'p aytdimi? Nima aytdim? Vashsha kam etding, yana aytdim. Do'stlar, nima chiqaraylik? Ay, nima chiqaraylik do'stlar? Do'stlar, nima chiqaraylik? Nima chiqaraylik do'stlar? Nima chiqaraylik do'stlar? Do'stlar, nima chiqaraylik? Deb aytyapsan sen. Izvoy deyaptim man boy. Do'stlar, nima chiqaraylik deyman. Do'stlar, anu alligator bilan viza olaylikmi yoki alligator comeback? U bilan ko'p olgandik. Sana? Yana olaylikmi? Kutasizlar. O jinni cho'chqacha, mani molim-ku bu. Asalim qip-qizil. Tushib ketdi. Oyoq sopani. Do'stlar, hammangizni El Clasico barcha barchalar obuna bosib keting. Do'stlar, sizlarni El Clasico kunida barchalar bilan tabriklayman. Voy, necha marta aytdi, izvoyning bolalarni. Ko'ti kuyapti. Odamlarni izvoyning. Mana shu ham real chiqandi. Jinni bo'psan. Aldot. Maynizni. Aldot qandi. Bu jinni molim tushib ketdi. Og'zingga bo'ldi jahon mulkida paydo bo'ldi parishon. Sen qutqarib qolaman molim. Bu jin o'zi nima bilan tushyapsan? Voy, u jin, voy, voy, Tushib ketdi moling. San nima bo'ldi? Qayerdan bildim uni? Bu yerga yetamadim. U jinni. Voy, voy ketdi. Voy. Jinni bu. Nima jinni? Voy, da. Voy, dahshat bor bo'ladi. Voy, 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 voy. Batman. Cristiano deymi? Do'stlar, xabar kelyapti o'zi. Do'stlar, 10 minut video olaman, yo'q. 10 minut video olaman. Keyingi qismni 15 minut olaman. Keyingi qismni yana 15 minut olaman. Nega mana shuni tarkuni chiqaymi? Uni hamma kutgan, eng ko'p prosmotor kutgan El Clasico deb biza ashula aytmaymiz. Salla aytasalla deydi. Yo'q, sen ko'magan, chunki mana ko'rmaganman. Do'stlar, qayli. Mega mana shuni tarkun chiqaraman yoki mega tarkun, yo'q, mega esan tarkunni chiqaraymi? Yoki Robloxda 10 minut video olaman. Yo'q, 10 minut video olaman do'stlar. Shu bilan tugay video. To'xta, hozir. Kelinglar, saflab olaylik. Qo'yib olaylik, to'xta. Uy bormi hali biz? O'zimizda uy bor. Do'stlar, barchachilar yetdi. Auf. Auf deymi? Necha marta aytdim, barchachilar yetdi. Do'stlar, kalmar nima video chiqaylik? Roblox. Qochaymi, qo'y. Do'stlar, 295 ta ikkinchi qismi chiqadi do'stlar. Iltimos, tez-tez yig'ib tashlaylik. Ilohim. Do'stlar, tez obunachilar yig'ib tashlaylik, sinfdoshlarim yomon kuysin. Qo'y, moling tushib ketadi. Molim mani, mol boqish, auf deyim. Do'stlar, sizlardan bitta iltimosim, obuna bo'ling. O'zimni obuna qilaman. Do'stlar, sinfinglarda nechta qiz, nechta o'g'il bola bor? Bizada kommentga yozib keting. Bizada 21 ta qiz, 13 ta bola. Qayli qizlar ko'pligi. Nima qiziqsizlar? Nima yig'dik? Biz 10 minut bo'lib qoldi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. To'xta, asos 12 minut, 13 minut oldi. O'zimiz esimni qo'yyapmiz. Bilyapmiz. Bilyap deydi. Voy, qachon dedim? A, u Jinni unaqa bola emasman, jinni so'kmayman. Do'stlar, maktabda kim ko'p so'kadi? Bizlar maktabda qanday ko'p so'kadi? Jinni bo'lsan. Jinni. San bilan o'qimagan. Jinnimisan mana. Yonidagi sinfda o'qiydi, ikkinchi. Nima ikkinchi. To'y A mi, B mi? B. D. Oq qo'ya uy qo'yaman, qayerga? Jinni oq. Oq qo'ya uy. Yo'q, oq qo'ya uy qo'yaman. O'qimamiz. Yo'q, oq qo'ya uy. Zo'r chiqadi o'zi. Qo'ya. Uy o'lib. Voy, Voy, ikki marta o'lib ketdi. Do'stlar, parkur o'ynaylikmi? Bo'l, o'ynaylik. Do'stlar, qayli zo'r oq qo'ya uy, ayanjibi qo'ya oq. Bu mani uyim, u sani uying bo'ladi. Bunday olma, ta'kidladim. Subutga nima uy qo'ysa, joy och qo'y, buzsachim, buz. Voy, man o'zim jinni. Voy, jinni, voy, mani. Voy, voy, voy. Aka. Bu jinni. Ama taxta, taxta. Man bilmayman. Man bilmayman, o'chirib buziladi bekor video. Yo'q. Ikkitamiz. Anda bitta joyda yo'q. Bo'lib bo'lib ketdim, ketdim. Voy, taxta ketma, mol. U mol. Yo'lingdan ketma. Mol vachcha. Mol vachcha mana. Mol vachcha olib ketgan mahallamda. U man uyni o'g'liga tushmayman, chunki man tez to'yaman u. Mol vachchani olib ket, o'zi bilasan. Jinni qanday? Meni ham olib ket. Sen nima? Yashamasin. Sen olib keting mol. Mol sensin. Ay, do'stlar, qo'y sotib olinib, hozir olib kelaman, qayerga? Ketdim, qo'y, ketdi qo'y. Qochib ket. Jinni. O jinni olish bugun. Qilmay. Va suvol bo'ldi. Qandoqmi? Hamma Balta qo'y, menga balta. O'lib ketdi. Voy, voy, voy. Cho'chidimi? Ukamdagi yozgan nima ketmasa. 13 minut bo'ldi. Sen ne 13 minut? Nimani bilmadim. 13 minut. Nima? Bu to'xtam. Uyim. Bu jinni. Bu jinnimi? Uyim yo'q. Yerga tushib ketdimi? Do'stlar, shinam. Shinam, shinam. Do'stlar, qalishdi. Do'stlar, uyqu bo'lgandan keyin ko'rishamiz. Uyim bitmadi. Do'stlar, hozir shunchasini qilib bo'ldim. Do'stlar, mana qo'yaylik endi. Videoni bittamiz, tugatamiz. Uyqu bo'lgandan keyin. Alohida qo'shni bo'lamiz. Do'stlar, o'lib ketdi, mani qanday tiqdi, tiqadigan joyiga. Voy, yomon tiqdim tiqqanda ham. Yemayapti gaplar. Mana bo'ldi do'stlar, bo'ldi. Keyin blok topib oldim. Tiqib qo'ydi. Oldik ko'chaga tiqib, shunda zo'r blokdan. Yuzta qo'qilib ketyapti. Nimani bilmayman menga. Sandiqni olaman. Eson olaymi? Unda sandiq bor-ku. Nima? Nima bor? Voy, hech narsa yo'q, hech narsa olmagan. Do'stlar, xayrlashamiz. Do'stlar, uyimni bitirdim, endi xayrlashamiz. To'xta, shuni man ham qo'yib olay, man ham qo'yib olay. Do'stlar, mana buni uyi. Voy! Do'stlar, mana qanday o'zini taxtasini berdi, endi xayrlashamiz. Do'stlar, hammanglarga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Zumay Zaklar bo'ldi. Qanday xayrlash? Hammaga hay, do'stlar. Sizlar bilan Honda bo'ldi. Do'stlar, 295 ikkinchi qismi chiqadi.